Avjida bo'lyapti. Aka, hey, shuncha mehnat qilib 100 so'm so'm bersa biz beramiz, omad. Boshqa ko'raverish. Hop, mana hoji aka bitta gap. Mana shuncha odamni gapira olaman. Xursandmisan? Bor. Nexia uchimiz baraka bo'ldi. Mana shu Nexia uchimiz 2018 kraskasi toza 252 ming yurgan. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin. Hop. Nexia 3. Hop, 100 so'm kan 7 mingga sotdim hoji aka sizga 5 mingini oldim, qolganini ertalab notariusda. Ertalab notariusda. Agar aybi yo'q bo'lsa qaytib olmayman. Rozimisiz? Ha, menidan boshqa. Ha, aybi bo'lsa men omonatingizni berib, mashina olib qolaman. Olib qolasiz. Buni mashinani Motor, motor, hamma yo'g'ini ko'rsatib. Ko'rsatib yuboramiz. Bugun kechgacha ko'rsatib oling, Bugun kechgacha. ertadan 9 da notariusga yetib kelasiz. Ha, Bo'ladi. notariusga boraman. Shaharga kelasiz, uni kutib olasiz. Bo'ladi. Pasportdan tashlab. Nomerlarni yozib oling. Bo'ldi, shart.